Biza mana nima Stylman tagida o'tiribmiz. Toshkent City'da. City'da. Ha. Ha, ko'rdim sizlarni. Hozir boraman, hozir. Kelyaptimi? Ha, kelyapti ana bu yoq. Привет. Toshkentda urmanglar хотя бы. Ana, zo'r tegdi. Shu yurish yoqmaydi-da. Adashib qolmadingizlarmi Toshkentda? Birinchi marta kelishimiz emas. Oldin ham kelganmiz, jiyan. Так, unda qaranglar, birinchi salonga boramiz, mana mo'ylovlarni to'g'rilatamiz, и sochlarni oldiramiz. Keyin shopping qilamiz. Shopping yoqadimi sizlarga? Voy, shinaysiz. Keyin ovqatlanishga boramiz. Yuringlar, men mashinada bo'laman. Hamsiya, nima qilyapti bu? Mana qarang, o'g'lim chopaylik, o'zimiz aylanaylik, sharmanda bo'lamiz bo'lmasa. Menga qarang, mani o'g'lim yonga boraylik. E, sizni o'g'lingiz bormi? Aha, mani o'g'lim 5 yildan beri Toshkentda тренировка qiladi, мужик u боксёр mani o'g'lim. Nima oldin aytmagansiz? Ha, endi aytmaganman, endi siz. Yuring qanaqa o'g'lingiz ko'raylik. Ha, buchi? Ha, bu o'zi bilan o'zi Ha, ketdi. ketdik. Hozir men sizni o'g'limni ishxonasiga olib kiraman. Mani o'g'lim haqiqiy мужик. Ana sportsmen, hozir xonasiga kiramiz, manimcha тренировка qilib turgan bo'lishi kerak. Yuring, keling. Keling. Qani keling hamsiya. Shu o'g'lingiz? Ha, manimcha adashdik hamsiya, yuring. Iye? Dada? Mana, dada deydi. Dada, men sizga hozir hamma narsani tushuntirib beraman. Nimani tushuntirmoqchisan o'g'lim? 5 yildan men shaharda, man san тренировка qilib yuribsan, chempion bo'lasan desam, sen nima qilyapsan bu yerda? Dada, men bu yerda Dilshod Naylisman. Naylis? Ha, hamsiya o'g'lim ingliz tilidan aylis olayotgan. Yo, u naylis degan tirnoq taqlid degan, tirnoq taqlid ekan bu. Shundoqmi, tirnoqchimisan? Ha? Burniga uring, burniga. Nima? Burniga, burniga uring. Nimaga aynan burniga? Reklamamiz bor, urib kelamiz. Hay? Doktor shu desangiz, hamsayam bachasini urdi. Shunga siz oldingiz olib keldik. Buni sportsmen deb o'ylagandi. Qarasak, tirnoqchi bo'lib chiqdi bu. Shunga bir burunni almashtiraylik shu kuni. Iloji bo'lsa shuni miyasini ham almashtirib bering, doktor. Burunlarni ko'rdim. Bir tomondan suyagi singan. Xudo xohlasa to'g'rilab beraman. Faqat bitta yomon tomoni bor. Operatsiyadan chiqmaydimi? Chiqolmaydimi? O'lamanmi yo? Yo, o'lmaysiz. Faqat operatsiyadan oldin sochingizni olib kelishingiz kerak. Ha.